Nimaga? Telefonda taksist bilan gaplashib turganimizda u bizni ko'rmayotgan bo'lsa ham nimaga qo'llarimiz bilan manzilimizni ko'rsatib turamiz? I don't know. Qornimiz juda ham qattiq og'rib qolganida qornimiz umuman og'rimagan paytlarni o'ylab eslab o'tiramiz. I don't know. Yoshligimizda gulni olib sevadi, sevmaydi, sevadi, sevmaydi qilib o'tirganmiz. I don't know. Ajoyib jinnilik. iPhone ishlatadigan insonlarning ko'pchiligi o'zlarini xuddi mana shunday qilib rasmga olishadi. Xonamizga kirib nimadir olmoqchi bo'lamiz, lekin nimaligini shu zahoti esimizdan chiqarib qo'yamiz. Qo'limizga pulni rezinkasi tushib qolsa, uni barmog'imizga xuddi mana shunday qilib bog'lab chiqamiz. Bularning hammasi kayf. Polga suv to'kilib qolgan bo'lsa, uni pollatta bilan emas, balki paypog'imiz bilan artib qo'ysak. Qachonki DVD'ning logotipi monitorimizning eng burchagiga borib tekkanini ko'rib qolsak. Podyezdni shu joydan tupurganimizda u hech qayerga tegmasdan tekis yerga tushib qolsa. Hamma bu ishlarni qilgan. Osmonga qarab u yerdan biror narsaga o'xshab qolgan bulutlarni qidirib chiqqanmiz. O'zimizcha ko'chadagi burchatkalarni chekkasini bosib yubormasdan yurib o'tmoqchi bo'lamiz. Yoshligimizda oyga qarab biz harakatlansak, oy ham bizga qarab harakatlanadi deb o'ylaganmiz. Menimcha bu narsani faqat bolalar tushunadi. Hamma bu ishlarni qilgan. Har doim krossovka olib turganimizda birinchi bo'lib uni hidlab ko'rib, keyin mana shunday qilib bukib ko'ramiz. Yoshligimizda qo'limizni qo'ltig'imizga qo'yib, g'alati-g'alati ovozlarni chiqarib turganmiz. Va albatta, hayotimizda bir marta bo'lsa ham o'zimizga o'zimiz telefon qilib ko'rganmiz. Bularning hammasi Podyezga kirishimiz bilan devorni burchagiga kimdir sapsariq qilib choptirib ketgan bo'lsa. Biror nima yeb turganimizda og'zimizni ichiga soch tolasi kirib ketgan bo'lsa. YouTube'dan video ko'rib o'tirganimizda u yerda insonlarning ustiga ko'ngilni aynitadigan narsalarni quyib turgan bo'lsa. Nimaga? Yoshi juda ham katta bo'lgan qarindoshimiz o'z hayotini gapirib berib turganda biz uni qanday bo'lganini xayolimizda tasavvur qilib o'tiramiz. I don't know. Qo'limizni kafti qichib qoladigan bo'lsa, uni tishimiz bilan qashlab o'tiramiz. I don't know. Har doim archani yonidan o'tganimizda uni bargidan yulamiz, lekin baribir uni tashlab yuboramiz. I don't know. Ona maylimi? Yo'q. Sizga pol artishda yordam bermoqchi edim. Ha, mayli bo'lmasa. Onajon, maylimi? Yo'q, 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 yo'q. Sizga changlarni artishda yordam bermoqchi edim. Nu, mayli, mayli, pol. Ona, maylimi? Ha, mayli, mayli, bolajonim, mayli. Rostdanmi? Bo'ldi, onajon, men do'stlarim bilan aylangani chiqmoqchi edim, soat 2 larda kelaman. Rahmat, onajon. Uhu! Chichqoq.